Bugungi kunda ayrim hududlardagi yoqilg'i quyish shoxobchalarida portlash va yong'in holatlari qayd etilmoqda. Buning natijasida ushbu hudud va unda ishlayotgan xodimlar tan jarohati olibgina qolmay, balki inson vafoti bilan bog'liq holatlar kuzatilishi ayanchli albatta. Shu kabi masalalarni o'zida mujassamlashtirgan seminar tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi elektr energiyasi, neft mahsulotlari va gazdan foydalanish nazorat qilish inspeksiyasi, sanoat radiatsiya va yadro xavfsizligi qo'mitasi, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmalari hamkorligida viloyatimizdagi yoqilg'i quyish shoxobchalari rahbarlari hamda muhandislar ishtirokida seminar tashkil etildi. Mazkur tadbirning asosiy maqsadi yoz mavsumida yong'in va favqulodda vaziyatlarni oldini olish, yoqilg'i quyish shoxobchalarida xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya etish hamda soha xodimlarining mas'uliyatini yanada oshirishdan iborat bo'ldi. Seminarda soha mutaxassislari tomonidan mavjud xavf-xatarlar, ularning oldini olish choralari hamda favqulodda holatlarda to'g'ri harakat qilish bo'yicha tavsiyalar berildi. O'quv seminari o'tkazishdan maqsadimiz suyultirilgan gaz to'ldirish shoxobchalari, benzin shoxobchalarida tadbirkorlar tomonidan bahs hodisalarning kelib chiqishi, javobgar shaxslarning mas'uliyatini oshirish bo'yicha o'quv seminarlarini o'tkazish. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, o'z energiya inspeksiyasi, sanoat radiatsiya va yadro xavfsizligi Namangan hududiy bo'lim tomonidan bukletlar ishlab chiqib, o'sha yo'riqnoma sifatida bukletlar tarqatildi. O'ylaymanki, bu seminarda tadbirkorlarimiz kamchiliklarni bartaraf etib, xulosa chiqarishadi. Seminar davomida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan yoz mavsumida havo haroratining keskin ko'tarilishi natijasida yong'in xavfi ortishi, ayniqsa yonuvchan moddalar saqlanadigan va foydalanadigan obyektlarda hushyorlikni kuchaytirish zarurligi ta'kidlandi. Mana bugun viloyatimiz hududida avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchalari rahbarlari bilan birga ochiq muloqot o'tkazdik. Bunda respublikamiz hududida oxirgi mahal sodir bo'layotgan noxush holatlar hammasiga yetkazilib, bu kabi holatlar yo'l qo'ymaslik maqsadida hammasiga birma-bir yoz oylarida, kunning issiq davrida nimalarga e'tibor berish kerakligi yuzasidan tushuntirish yo'riqnomalar berib o'tildi. Bunda kunning issiq davrida yoqilg'i saqlash sig'imlariga qo'yish, to'kish ishlarini salqin tushganda bajarishlik, bosim ostida ishlovchi, bosim bilan ishlovchi yoqilg'i sig'imlaridan texnologik jarayonlarga rioya qilgan, yonxavf qoidalariga rioya qilgan holda foydalanishlik yuzasidan tushuntirishlar berib o'tildi. Shuningdek, mamlakatimiz hududida sodir bo'lgan ayrim baxtsiz hodisalar va yong'inlar misol tariqasida keltirilib, ularning kelib chiqish sabablari tahlil qilindi. Taqdimotlar orqali ehtiyotsizlik, xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik va mas'uliyatsizlik oqibatida yuzaga keladigan salbiy holatlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Ma'lumot olganlarimizni borib, o'sha ishchi xodimlari bilan alohida shug'ullanib, yo'riqnomalarni berib, yoqilg'i quyish shoxobchasida betalofat yozib o'tkazish, doimo fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashi o'rgandik shu seminarda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, har qanday favqulodda vaziyatlarning oldini olishda eng muhim omil hushyorlik, intizom va xavfsizlik qoidalariga rioya etishdir. Tadbir yakunida barcha rahbar va muhandislarga xavfsizlik talablariga qat'iy amal qilish, yong'inlarning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlarni muntazam tashkil etish hamda har bir xodimning mas'uliyatini oshirish bo'yicha tavsiyalar berildi.